Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalamu ala rasulillah. Savol: zakotni masjidga topshirib qo'ygan ekanlar, imom olgan va endi masjidni ta'miriga ishlatgan ekan. Shu ish to'g'ri bo'lmasligini bilgandan keyin qaytadan zakot berish kerakmi degan savol berdilar. Aslida sizni mana shu zakotingizni indamay sizdan masjidni ta'mirlashga deb olib qo'ygan imom aslida ana shu o'zi ahmoq imom. Chunki bu Alloh subhanahu va taoloning so'zini bilmaydimi? Alloh taolo Qur'onda aytib qo'ygan. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Alloh. Zakotlar, sadaqatlar faqatgina mana shu 8 ta kishiga beriladi deb 8 turli insonlarni sanab chiqqan. Fuqarolar, miskinlar, zakotda ishlovchilar va hokazo. 8 ta sinfni sanab chiqqan. Biz oldin aytdik buni. Mana bularning birortasida masjidlar degan joyi kelmagan. Zakot bu xos ibodat. Uni masalan qurbonlikni qarang. Qurbonlik qilish, qurbonlik kunida masjiddagilarga olib borib bermaysiz, u qurbonlik bir xos ibodat. Uni bir o'zini ma'lum bir joyga taqsimlanadi yoki aqiqa masalan. Xos bir ibodat bu. Xuddi shunga o'xshagan zakot ham xos bir sadaqa. Bu masjid ta'mirlashga ishlatilmaydi. Endi modomiki sizdan mana shu imom shuni olib qolganmi, sizga bayon qilmaganmi? O'zi gunohi o'ziga. Gunoh o'sha imomning bo'yinda. Siz sadaqani chiqardingiz inshaalloh. Mana bu holatda ba'zi ulamolar masjid ta'mirlashlikni fi sabilillahga qo'shishgan. Ya'ni Alloh yo'lida degan o'sha 8 ta sinfni biriga qo'shishgan. Aslida bu noto'g'ri. Lekin endi siz qilib qo'ygan ishingiz, qilib o'tilgan ish bo'lganligi uchun shunga bir to'g'rilanib yuboriladi. Yuqtafaru fil baqo'i ma la yuqtafaru fil ibtida degan qoidaga binoan bir narsa ibtidoan joiz bo'lmasa ham qilib qo'yilgandan keyin shuni to'g'rilash uchun joiz deyiladi degan qoida bor shariatda. Shunga binoan siz berib qo'ygansiz, bilmagansiz u gunohi imomga sizning zakotingiz inshaalloh maqbul deyiladi. Lekin bundan keyin qaytib bu masjidga zakot berilmaydi. Ya'ni masjid ta'mirlash uchun zakot berilmaydi. Yuqorida aytganim ba'zilar ya'ni fi sabilillah degan oyatni bir ichiga kirgizishgan, Alloh yo'lida degan oyatni ichiga kirgizib, bu ham masjid ham Alloh yo'lida degan. Lekin bu noto'g'ri dedik. Jumhur ulamolar shunaqa degan. Nega noto'g'ri desa, chunki oyatda fi sabilillah degandan maqsad jihod degan. Alloh yo'lida jang qilayotgan insonlar bo'lsa, o'shalarga berishlik nazarda tutilgan. U masjidga berishlik emas. Vallohu alam.